Aziz Kosonsoyliklar va so'lim Kosonsoy mehmonlari, sizlarni Nodirabek Muhammadxon sadyoqidagi saunaga taklif qilamiz. Saunada shifobaxsh buloq suvi, 70 gradus haroratdagi ikkita parxona, dush, 30 graduslik issiq bassen sizning xizmatingizda. Do'stlar, qadrdonlar bilan yoki oilaviy kelgan mijozlarimiz uchun zamonaviy taomlanish xonasi hamda ko'ngil yozish uchun stol tennis ham mujassam. Manzilimiz Namangan viloyati Kosonsoy tumani Obod mahalla fuqarolar yig'ini Xalqlar do'stligi ko'chasi 4-uy. Murojaat uchun telefon raqamimiz 93 kod bilan 250 50 31 91 kod bilan 293 93 00. Biz sizni Nodirabek Muhammadxon sihatgohidagi saunada kutamiz.